Demak, konsert dasturimizni ochiq desak ham bo'laveradi. Demak, konsert dasturimiz ochiq deb e'lon qilinadi aziz muxlislar. Bu yerda o'tirgan barcha-barchaga men tashakkur bildirib qolaman. Vaqtingizni ayamasdan mana shu konsert dasturiga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur bildirib qolamiz. Va albatta bugun konsert dasturimiz a'lo kayfiyat bilan o'tadi deb niyat qilamiz. Va sizlar uchun chin ko'ngildan zo'r konsert o'tkazib berishga niyat qilganmiz. Va mana shu oldi qatorda o'tirgan shou biznes vakillariga ham assalomu alaykum deb qolamiz. Sizlarni xush ko'rdik deb qolamiz. Va kutib olamiz badiiy sahnamizda Azerbaycan'da hizmet ko'rsatgan artist Uzer Mehtizade. Qarshi oling.
can go on. Bravo! Herkes salam duyurun.